Do'stlar, mana bu yozgan she'rimni bir eshitib ko'ring-da. Hozirgi shu zamonda qizriq degan tomonda goh yomg'ir, goh qor ekan, zo'r karavotlar bor ekan. Cho'ntagida puli borlar, ko'ngli keng o'chtorlar, dehqon u shifokorlar qizriqda karavot arzon ekan. Adashmang siz boshqa joyga. Sifat muhim, keyin foyda. Bizda shudir asl qoida. Qizriqda karavotlar sifatli ekan. Eshiting, ey ahli Surxon. Доставка si bor, qadrdon. Narxi qulay, juda arzon. Qizriqda karavotlar arzon ekan. So'rasangiz, nomer aytay. Arzon qildik sizga atay. Mayli, men ham uyga qaytay. Qizriq karavotlarga kelaverasiz, obunachilar.